Bo'ladi. Hech ikkilanmasdan. Sancho. Oy, bir-birini ko'rgancha hozir mana bu yerda fokusiga gap Haydi mumkin emas, keldi mana bu o'yinchilar. Reaksiyasiga esa alohida respekt emas, boshqa ilojimiz yo'q, chunki o'ylagan birinchilardan bo'lib ko'rishi mumkin bo'lgan o'yinchilar siz ham taxmin qilgan bo'lsangiz kerak, 12 a'zosi. Ya'ni yo'q, adashdim man. Birozgina adashgan bo'lishim kerak. Ya'ni yopilib ketgan o'yinchini niklar esimdan De sizni ko'rsatgan streamda aka. Siz ham taxmin qilgan bo'lsangiz kerak, 12-slot a'zosi deya. Ya'ni Bo'ldi, bo'ldi, yo'q, adashdim bo'ldi man. Aka, hozir Birozgina start bosib adashgan bo'lishim olmasin, kerak. ketdik. Ya'ni yopilib ketgan o'yinchini niklar esimdan chiqib 490 Mana shu o'yinchi 19 31. Va Yozib oling. Aka, keyin ko'raverasiz. Oltitada start ekan, Bir bora isbotlab qo'ydi. Endi ko'ramiz. To'rtga bir Mar kartasi uchun mana shu uzilish ehtimolligi mavjud. Bo'ldimi? Olish mumkin va barchasi yakuniga yetmoqda. Barchasi yakuniga Oldingizmi? yetdi.